Tashxis o'zi nima qo'ygan doktorlar? Buksadan suyak yemirilishi. Vabshe yurolmay qolgandim. Yotib qolgan holatda. Zarmitga. Yotish emas, endi bir og'riq kuchli yurish yo'q-da. 4 oydan keyin uji sekin-sekin qarasam uji og'riqlar qolyapti-da. Oyoq yaxshi, og'riq yo'q. Yaxshi yotdim. Bir yil o'tdi. Uyquladan uyqular yaxshi bo'lmaydi. Bo'lekan zo'yat telba olib qol. Olmasmi dori? Men aytdim, og'riqlar qolmang, dori kerak emas dedi. Siz ham og'riysizda. Bukib o'tira olmasdim. Suvimni qayirib ham o'tira olmasdim-da. Yemir tiqilib, tizzaga dedi, suyak yemirilish bo'ldi dedi. Siz dedi, operatsiya qildirishingiz kerak edi. Men aytdim, yo'q dedim. Xo'jayinim shunday ichayotgandilar. So'ng men ham bir oy ishdim. Natija yaxshi. Oyoqlarim og'riqlar qoldi. Bir oy ichay meniki. Xullas, Lutvani olib ichganingizdan keyin qanaqa o'zgarishlar bo'ldi sizda? O'zgarish yaxshi bo'ldi. Tizza yemirilishim bo'ldi. Bir oy davomida ichdim. Bir oyga o'zi menga yaxshi ta'sir qildi-da. Natijasi yaxshi bo'ldi. Yana ikkinchi oy ham ichdim sog'in. Juda ham yaxshi bo'ldi. Qarang, bitta gap eshitdim-da. Amakimlar, agar tuzalmasang haydab yuboraman uydan debdilar sizga. Shu gap to'g'rimi? Yo'q, unaqa gap kerak emas. Sal yaqinroq keling, yaqinroq keling. Hazillashamiz amaki. Mana shu ko'rib turgan insonlar, negativ fikrlar bor-da, misol uchun. O'sha negativ fikrlarga ozgina bo'lsa ham, mana videoni ko'rgan paytida misol uchun siz o'zingiz oldingiz mana yangam misol uchun bemalol ichib, o'shandan davo oldingiz, to'g'rimi misol uchun shu batimizdan. O'shaning uchun ozgina anu qiziqtirib, kuldirib, anu nima deydi, anaqa bo'yapti-da, yana ko'ningizga botmasin. Yangam bilan iloyim haj umrilarga bor, o'sha yerda qolib keting. Inshaalloh, xudo xolasa. Men aytmoqchi bo'lgan gapim, qarang, amaki, mana shu Lutvani qachon olishni boshladinglar? 1 yil oldin, 2 yil bo'lyapti o'sha. 22-yil aprel oyida. Ola boshladi. 9 oy ishdim men. Deta o'zi menga 5-chi oydan o'zi natija berishni boshladi-da, unga davr bo'lmadi. Tashxis o'zi nima qo'ygan doktorlar? Buksadan suyak yemirilishi. Vabshe yurolmay qolgandim. Yotib qolgan holatda. Zarmitga. Yotish emas, endi bir og'riq kuchli yurish yo'q-da. Shundan lekin o'sha 4 oydan keyin o'zi sekin-sekin qarasam o'zi og'riqlar qolyapti-da. Yangamcha, yangi siz. Bugun yana bir 3 oy ichgandan keyin o'zi qarasam og'riqlar qolyapti-da, keyin boda og'riq. O'zi pastda 9 oy ichgandan keyin men operatorlarga telefon qildim, men aytdim, bu og'riq qolmayapti-ku, kichik bo'ldi-yu, endi natija bor, har anosi yo'q deyapman-da, endi qolib ketmayapti butunlay dedim. Bir to'xtating dedi. Menga aytdi, men saat berdi bir qizmi, ayol kishimi? O'sha kishi menga aytdi, bir hech bo'lmasa bir 10 kun to'xtating qani dedi. O'sha og'riq qanday bo'ladi? Lekin to'xtatdim, og'riq to'xtadi butunlay. Yo'q bo'ldi. Qarang. Oyoq yaxshi, og'riq yo'q. Yaxshi yotdim. Bir yil o'tdi. Uyquladan uyqular yaxshi bo'lmaydi. Bo'lekan zo'yat telba olib qol. Olmasmi dori? Men aytdim, og'riqlar qolmang, dori kerak emas dedi. Yaxshi bo'lganda. Bizda o'zbekchilikda bor-ku, mana shunaqa bitta tuzalib olsa keyin bo'ldi, shu bilan nima derdi, bo'ldi, endi hech qatim og'rimayapti, nima qilaman uni deysiz-da, o'sha ish bilan. Yana ham tavsiya qildilar menga. Men aytdim, hay olamiz dedim. O'zginingni cha ana bo'lsin dedim, bitta peririb qilaylik dedim, olaman dedim. Hay dedi, kechiktirmay oling dedi. Yana hech bo'lmasa bir 3 oygina ham 2 oy oling dedi. Bir kurs oling dedi, bir 3 oylik dedi, bitta anavi dedi. Xo'p deb shunday qilib to'xtab qoldi, shunday ekan olmadi hali. Lekin niyat bor, lekin niyat bor. Keyin ham tizzalarda yemirilish bo'lgan ekan, keling sekin yurib suhbatlashib olamiz. Lekin mana bunaqa joylardan chiqish qiynalardim dedilar, men chiqib qolsinlar deb olib kelyapman o'sha yerga. Lekin natija bor. Zarmitga bordi. Lekin o'zim men uchun oldi, shu dorini men o'zim olishdim. Bu ham oyog'im dedi. Mana mash dedim. Qani nima bo'lay ekan dedim. So'ng birga ichdik. Bu aytdi. Zarmitga bordim. MRT qildirdim-da. Siz ham og'riysizda. Bukib o'tira olmasdim.
Suvimni qayirib ham o'tira olmasdimda. Yemirtiqli tizzaga dedi, suyak yemirilish bor dedi. Ha ha. Siz dedi operatsiya qildirishingiz kerak edi. Men aytdim, yo'q dedim. Hujayrim shunday ichayotgandilar. So'ng men ham bir oy ichdim. Natija yaxshi. Oyoqlarim og'riqlar qoldi. Bir oyda ichmaniki. So'ng ikkinchi oy ham ichdimda aytganingizdek men ham yaxshi bo'ldim deb so'ng to'xtatdim. Oyog'im bukanman, yaxshi. Yuraman, og'rimaydi, yaxshi jidiyam. Xudoga shukr. Rahmat. O'shani xalqimizga, mana shu videoni ko'rib turganlarga, sizga o'xshab sizga so'raydigan yoki bel og'riydigan yoki suyak yemirish har xil mana shunaqa kasallarni qiynalayotganlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Olinglar, ichinglar. Davosi bor. Foydasi bor. Foydasi. Xilos bilan ichsanglar foydasi bor. Rahmat Alijo kamga. Davo topdik bizlar. Shifosini ko'rdik. Bekorga operatsiya qildirib, jonlaringiz qiynayotmanglar. Yaxshi. Allohga shukr, yaxshi. Agarda sizlarga ham xuddi shunaqa misol uchun batimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ota-onamiz uchun, yaqinlarimiz uchun sog'lik, salomatlik tilamoqchi bo'lsangiz, bemalol pasin nomerlarga murojaat qilsanglar, xudo xolisa operatorlarimiz va malakali shifokorlarimiz sizlarga aloqa etishadi va o'zligini har 20 kun, 15 kunda telefon qilib, o'sha bat to'g'risida siz bilan ma'lumotlashib, qanaqa bo'ladi deb telefon qilib turishadi. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Rahmat sizlarga ham. Mayli. Amaka, sog' bo'linglar. Amaka, bo'ldi, mayli, sog' bo'ling. Keniga amakim sizni haqiqatan yaxshi ko'rganlar. Qarang, bitta og'zimdan chiqqan hazilga unaqa gapirmagan deb, o'zi chiqolmagan deb, o'zlarini hamiyatlari deydimi, o'shalarga ko'tara olmadilar. Nasib bo'lsa endi oyog'imiz yaxshi bo'ldi. Umra safariga qarab. Voy, mashalloh. Alloh nasib qilsa keyingi yil hajga borib, men o'sha niyat qildim, o'sha yerda qolib ketinglar. Shu qop Madinadanmi, Makkadanmi, shu yerda qolib ketinglar, xudo xolasa. Shu yashab, umr davomini o'sha yerda yashaylar, xudo xolasa. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Sog' bo'ling. Oq tilak, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Yo'q demasdan kelgan. Rahmat, ona. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' rahmat, vaqtingiz bilan. Sog' bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Bizdan uzoqlashmaysizlar, xudo xolasa, o'zliklarimizni qo'yib boramiz. Biz hozir Samarqand kelgan bo'lsa, xudo xolasa, Navoiy, Qarshi, har xil joylarga boramiz va o'zimizning mana shu nutfa kompleksi qanaqa shifoga egaligini, qanaqa mahsulotligini bitta ko'rsatamiz azizlar. Rahmat. Yaxshi bo'ldi. Bizdan uzoqlashmaysizlar. Rahmat. Sog' bo'lasizlar.